Ma'naviyatga eltuvchi yo'llar ko'p. Ulardan biri umrboqiy san'at asarlaridir. Mumtoz musiqa san'atimiz xalq og'zaki ijodining nodir namunalari kishi ruhiyati, ma'naviyatiga ijobiy ta'sir o'tkazish qudratiga ega. Ma'naviy uyg'onish, milliy uyg'onish poydevori nomli madaniy-ma'rifiy konsert dasturiga tayyorgarlik jarayonidan Zebo To'xtayeva reportaji. Siz tinglayotgan Suvora asarini Qoraqalpog'istonlik Murodjon Qodirbergenov kuylamoqda. Ustoz san'atkorlar bilan bir sahnada qo'shiq ijro etish unga zavq bag'ishlaydi. Murodjon ma'naviy uyg'onish, milliy uyg'onish poydevori nomli madaniy-ma'rifiy konsert dasturiga qizg'in tayyorgarlik ko'rmoqda. Berlin tumanida 6-sonli bolalar musiqa va san'at maktabida o'qiyman. Hozirda ko'p ustozlar menga saboq berishadi. Konsert dasturi rang-barang. Undan maqom, baxshichilik, xalfachilik, opera, raqs va estrada yo'nalishidagi asarlar o'rin olgan. Ushbu ma'naviy tadbirda maqomlarga keng o'rin berilgan. Tayyorgarlik jarayonida har bir asar ustoz-shogird an'analari asosida puxta o'zlashtirilmoqda. Nasrullohi, Buzruk soqiynomasi kabi asarlarni Yunus Rajabiy nomidagi maqom ansambli xonandalari ijro etishadi. Milliy qo'shiqlarimizni, maqomlarimizni chet eldan tashqari o'zimizning yurtimizdagi shinavandalarni ham qalbini zabt etishga haligacha harakat qilyapmiz va o'zimizning kuchimiz yetmaganiga mana bizning orqamizdan kelayotgan yosh xonandalarimizga, yosh maqomchilarimizga o'sha ustozlarimizdan, darg'alarimizdan o'rgangan buyuk asarlarni ularni ongiga singdirishda o'zimiz istamizni qo'shib kelyapmiz. Ma'naviy uyg'onish, milliy uyg'onish poydevori deb nomlangan konsert dasturiga juda katta qizg'in tayyorgarlik ko'rilmoqda va ushbu dasturdan baxshichilik san'atiga ham keng o'rin berilgan. Baxshichilik o'zbek xalqining eng yirik epik janri bo'lib, unda epik tasvir ko'pincha nasr bilan, lirik kechinmalar esa she'r va musiqa orqali ifodalanadi. Xalqqa xos insonparvarlik, vatanparvarlik, qahramonlik, mardlik, mehnatga bo'lgan muhabbat, do'stlik, sevgi, sadoqat kabi olijanob fazilatlar tarannum etiladi. Ushbu konsertda Surxondaryo, Qashqadaryo baxshilari, Xorazm va Qoraqalpog'iston dostonchilari ham o'z chiqishlarini tomoshabinlar e'tiboriga havola qilishadi. O'zbekiston yoshlar baleti ijrosidagi Tripak baleti, opera xonandalarining Hoji Darg'a, Kalaf ariyalari, O'zbekiston yoshlar simfonik orkestri ijrosidagi o'zbek va jahon musiqalari ham konsertga o'zgacha jozibga baxsh etadi. Ma'naviy uyg'onish, milliy uyg'onish poydevori nomli madaniy-ma'rifiy konsert dasturi bugungi pandemiya sharoitida bunday tadbirlarni sog'ingan tomoshabinlarga ko'tarinki kayfiyat bag'ishlaydi. Musiqiy dastur karantin qoidalariga rioya qilingan holda o'tkaziladi.